Ne buyoqqa keldi? U ana ayolni ko'rasizmi? Hop. Ana o'sha ayolga mana shu pulni olib borib bergin. Faqat mandanligini aytmagin, tushundingmi? Bunaqa xarajatlar hozir kerak emasdir. San aytganimni qilgin, berib yubor shunga, bo'ldi. Assalomu alaykum. Menga qarang, Assalomu alaykum. Mana bunichi sizga berib yuborishdi. Nimaga berib yuborishdi? Shunchaki olib qo'ying, bo'ldi. Boya so'rashga imkon bo'lmadi. Nimaga anu qizga 10 ming dollar pul berib yubording? Rahmatli Baxtinur o'rtog'imni ayoli bo'ladi. Eri olamdan o'tgandan keyin ikkita farzandga o'zi qaryapti. Erga tegmadi. Shuning uchun imkon qadar o'zim yordam berib turaman. O'rtoq, san qilayotgan xarajatlarni ko'rib, bu oy normalniy minus bilan chiqamiz deb o'yladim. Hozir mana hisobotlarni tekshirib qarasam, yo'q, yaxshigina foyda bilan chiqamiz. Hozir o'rtoq, bir minut, onam telefon qilyaptilar. Assalomu alaykum. Yaxshi o'zingiz telefon qilib qoldingiz. Yangi tovarlarim kelyotidi, bir duo qilib bering. Ilohi amin. Bolam ikki dunyoing xor qilmasin. Alloh kasb-koringga baraka ato etsin, ishlaringni rivojini bersin. Amin. Bo'shab olib o'zim telefon qilaman. 2 soat bo'ldi o'zi chiqqanimizga. Hozir duolarni oldin yana telefon qilyaptilar. San qanaqa maqomda bo'lmagan, baribir ota-onang uchun yosh bola bo'lib qolar ekansan. Assalomu alaykum, Hormeli. Ye? Ke jiyan, o'tir, va alaykum assalom. Siz oldingizga onam jo'natuvdilar. Ha, xabarim bor, opam aytuvdilar. Rahmat tog'a, o'tinglar uyga mehmon bo'lib. O'rtoq, men hisobotlarni bitirib qo'yganman. Tezroq chiqsang, ishni bitirib kelamiz, xo'p? Bola, ozgina pulim yetmayapti. Hali Andijonga ham dastavka qilib ketishim kerak. Bunga ozgina kelishtirib berasizlarmi? Aka, o'zi eng arzoni bizada bo'lsa. Arzonligini bilaman, akalar. Yetmagan pulni keyingi safar kelib berib ketsam bo'ladimi? Aka, hatto 12 ta viloyatda dilerlarimizga ham siz olayotgan narxda beryapmiz katyollarni. Tinchlikmi, nima bo'pti? Akam katel olayotgandilar, ozroq pullari yetmayapti. Yetmayotgan bo'lsa, keyin safar tashlab ketadilar. Cho'tki qilib beringlar narxlarni. O'rtoq, san bir minutga qarab bor menga. Tinchlikmi, o'rtoq, ne chaqirtirding? Boyagi savoling javobsiz qolib ketdi. Ikkita odam rizq topaman deb ko'p harakat ko'rmasin deyilgan. Birinchisi ota-onasiga oq bo'lgan odam. U qancha harakat qilsa, baribir ko'karmaydi. Ikkinchisi bo'lsa o'rtoq, ota-onasining roziligini olgan odam. U mehnat qilmasa ham ko'karib ketaveradi. O'shaning uchun sen o'rtoq bo'tdagi ishlarni o'ylamagan. Canım anam, Tanrı'da kanım anam, cennet hayat. Endi sizlarga savol. Haqiqatdan ota-onasini roziligini olgan odam kam mehnat qilsa ham shu baraka topadimi yoki baraka topmaydimi? Kommentariyada fikrlar qoldirsanglar juda ham zo'r bo'lardi. Keyin bitta iltimosim bor. Like bosib, storylar qo'yib, bitta tarqatib qo'ysanglar juda ham xursand bo'lardim. Ota-onasini yaxshi ko'rgan insonlar nechtamiz? Kommentariyada bangratamiz. Cennet.